Assalomu alaykum Real Madridning ashaddiy muxlislari. Siz bilan Real Madrid yangiliklari kanali. Kanalga a'zo bo'ling, like bosing va biz uchun muhim bo'lgan fikrlaringizni kommentariyalarda qoldiring. Realning top transferlari 2019. Luka Jovic, Yaponiyalik Messi, Ferlan Mendy, Eden Hazard, Rodrigo, Eder Militao. Madridning Real jamoasi yangi futbolchini xarid qildi. Eintracht jamoasi hujumchisi Luka Jovic Real futbolchisiga aylandi. 21 yoshli serb jamoa bilan 5 yillik shartnomaga imzo chekdi. Jovic 2019-yil mavsumida Eintracht tarkibida 48 ta o'yinda maydonga tushib, 27 ta gol va 7 ta assistentlikka erishdi. Oldinroq Jovicning transfer narxi 52.4 million euroni tashkil etishi va yiliga 8.7 million euro maosh olishi haqida xabarlar yangragan edi. Yaponiyalik Messi 18 yoshli xavbek madridliklarning ikkinchi jamoasi hisoblangan Kastiliyada o'ynaydi. Kubo bugungacha Tokio sharafini himoya qilgan. Futbolni ushbu mavsumda 14 ta o'yinda qatnashib 4 ta gol urishga erishdi. U 9-iyunda Yaponiya terma jamoasining Salvador ga qarshi o'yinida debyut qildi. O'sha o'yinda Yaponiya Salvadorni 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Xabarlarga ko'ra, Real Kubo bilan 5 yillik shartnoma imzolagan. Uning maoshi esa yiliga 1.2 million euroni tashkil etadi. Yaponiyalik Messi 2011-yildan 2015-yilgacha Realning ashaddiy raqibi Barcelona yoshlar jamoasida to'p surgan. Ferlan Mendy futbolchi bilan 2025-yilga qadar shartnoma imzolandi. Uning rasmiy tanishtiruvi 19-iyun kuni o'tkazildi. Yakunlangan mavsumda Mendy Liga 1 ning 44 ta o'yinda qatnashdi va 3 ta gol urib, 2 ta golga assistentlik qildi. Uning transfer narxi 48 million euroga teng bo'ldi. Eden Hazard uzoq davom etgan muzokaralar yakunlandi. Eden Hazard Chelsea bilan xayrlashib Realga o'tdi. Bu transfer ko'plab bahs-munozaralarga ega bo'ldi. Chelsea yetakchisi qaymoq ranglilar safida to'p tepish orzusida ekanligini yashirmagan. 7-iyun kuni kechasi Real Eden Hazard transferini e'lon qildi. Belgiyalik bilan 5 yilga mo'ljallangan shartnoma imzolandi. Futbolchini tanishtirish marosimi 13-iyun kuni Santiago Bernabeu'da bo'lib o'tdi. Avval Hazard tibbiy ko'rikdan o'tdi. Real Cristiano Ronaldo ketgandan so'ng mavsumni juda yomon o'tkazdi. Klub prezidenti Florentino Perez klub uchun foydali ish qilmadi. U Juan Lopetegui'ni tayinlab xatoga qo'l urdi. Keyin Santiago Solari bilan vaziyatni o'ylashga urindi. Yong'inni o'chirishga kech bo'lganda Zinedine Zidane jamoaga qayta taklif etildi. Qaymoqlangan mavsumni 3 bahoga yakunladi. Zinedine Zidane Realga mavsum bilan shartlar evaziga qaytdi. Ispan Grandiga yangiliklar kerak edi. Florentino Perez soqqa to'la hamyonni chiqardi. Eden Hazard Realning asosiy maqsadiga aylandi. Futbolchi Madrid klubiga o'tish bilan yashadi. Zinedine Zidane esa Belgiyalikning kumiri. Hazard buni bir necha marta tan olgan. Men doimo Zidanega yuqori baho berganman. Uning qo'l ostida ishlash orzuim. Kichikligimdan Zidane mening kumirim bo'lgan. Uni juda hurmat qilaman, dedi Hazard. Rodrigo tibbiy ko'rikdan muvaffaqiyatli o'tdi va Santiago Bernabeu'da rasman tanishtirildi. Uning qaysi raqam ostida harakat qilinishi ma'lum emas. 18 yoshli braziliyalik futbolchi namoyish paytida bir necha marta Real emblemasini o'tdi. Eder Militao Real yangi futbolchisini keng ommaga taqdim etdi. 21 yoshli himoyachi bugungi kungacha Porto sharafini himoya qilayotgan edi. Militao Madridlar klubi bilan tuzgan shartnomasi 2025-yil yozga qadar mo'ljallangan. Futbolchi yakunlangan mavsumda Portugaliya chempionatida 20 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urishga erishdi. Realga kimlar olib kelinishidan qat'iy nazar, biz Real Madridning ashaddiy muxlislari sifatida qolamiz va Realdan doimgidek ajoyib va sermahsul o'yin kutib qolamiz. Nima dedingiz?